assalomu alaykum aziz do'stlar bugun siz bilan fayllarni internetda qanday saqlasak bo'ladi mavzusida video qilamiz videoda mobil telefoningizdan qanday qilib ma'lumotlarni internetga tashlash haqida tushuntirib ko'rsatib beramiz play market marketga kirasiz agar mabodo telefoningizda bo'lmasa yoki versiyasi eskiroq bo'ladigan bo'lsa google drive deb yozasiz va mana shu dasturni o'rnatib olasiz menda hozir o'rnatilgan men bu dasturga kirib olaman mana google disk bo'ladi shu yerga kirib oldik <coughs> bu ə, google accauntingiz bilan kirasiz ya'ni jmail akcauntingiz bilan kirasiz endi mana shu yerda sizda 15 GB gigabayt joyigiz bor mana хранилии degan joyda 15 GB joy beryapti bu bepul 15 GB joy beriladi e, agar siz bundan ko'proq joy olish niyatida bo'lsangiz e, mana shu yerdan 100 GB ni oyiga 1 dollar to'qson sentga olsangiz bo'ladi yoki 100 GB ni 1 yilga xullas 20 dollarga olsangiz bo'lar ekan 200 GB ni 30 dollarga 2 terabaytni 100 dollarga olsangiz bo'lar ekan endi kimgadir internetda ma'lumotlarni ko'proq saqlash kerak bo'lsa shuni tanlab olsangiz bo'ladi odatda ko'pchilik foydalanuvchilarga shu 15 besh yetarli bo'ladi endi ma'lumotlarni saqlash uchun avval bironta e, papka qilib olamiz hamma tartiblash uchun buning uchun mana bu yerdagi plyuschani bosamiz burchakdagini, papkani bosamiz bu yerda de rasmlar deb yozamiz sazdat rasmlar uchun papkamiz paydo bo'ldi yana papka созdatь qilamiz hop hujjatlar Bo'ladi, mana shu ikkala papkani men yaratib ko'rsataman misol rasmlar papkasiga kiradigan bo'lsak bu yerda hali hech narsa yo'q shu yerdan plyusni bosamiz va загрузитьni bosib faylimizni rasmimizni yuklasak bo'ladi bu yerdan изображения ni bosib tanlasak bo'ladi yoki bu yerdan siz galereyani ko'rsatib yuborsangiz bo'ladi endi yani boshqa telefonlarda qanday bilmadim redmida shunaqa bo'lyapti ok tanladik mana rasmlar yuklanyapti ikkita rasmimiz googledagi akkauntimizga google diskimizga yuklanyapti hop mana yuklandi mana rasmlarni ko'radigan bo'lsak mana shu rasmlar papkasini ichida turibdi siz bemalol o'sha google akkauntingiz bilan kompyuterdan uh, kiradigan bo'lsangiz ham yoki boshqa qurilmadan shu uh, google diskka kirib ko'radigan bo'lsangiz shu rasmlaringiz shu yerda turgan bo'ladi endi hujjatlarga keladigan bo'lsak uh, bu yerga hujjatlarni o'zingiz tashlashingiz ham mumkin yoki shu yerda hujjat yaratishingiz ham mumkin uh, mana shu yerda plyusni bosamiz va dokumentni bosamiz dokument degani bu uh, xuddi word hujjatidek gap hozir word, uh, word hujjati ochiladi uh, endi shu yerda ozroq uh, uh, yozib ko'ramiz men hujjatlarimni google diskga joyladimga yeah, joyladim google Drive dravega joyladim mana bo'ldi endi yozib bo'lganimizdan keyin bosek, a, ki, basıp, a, Hucat bu yerda burchakda птичкаni bosamiz yozib bo'linganlik haqida endi buni yopadigan bo'lsak faylimiz saqlanadi yoki mana bu yerda новый документ degan joyiga bosib birinchi Word faylim deb qo'ysak bo'ladi birinchi hujjatim Hujjat nomlash bu OK. hujjat nomlandi yopadigan bo'lsak mana shu yerga birinchi hujjatim degan hujjatimiz joylandi bu hujjatni bu yerdan siz bosib ko'chirib olishingiz yoki ssilkasini boshqa bir foydalanuvchiga tashlashingiz mumkin bemalol создать kopiya qilishingiz mumkin dostup ochishingiz mumkin bunda bir hujjat ustida bir nechta odamlar ishlashi mumkin bo'ladi свостваи so istoriya degan joyi bor siz google diskni yana qulay taraflaridan biri siz hujjat ustida bir oy ikki oy yoki bir yillik ikki yil ishlagan işte bo'lsangiz sizga aynan misol hozir bugun sana o'n uchinchi avgust bo'ladigan bo'lsa siz birinchi avgustda hujjat ustida o'zgarish qilgan bo'lsangiz o'sha o'zgarish sizga kerak bo'ladigan bo'lsa o'sha o'zgarishni olishingiz ham mumkin yoki undan oldingi sanalar shunaqa har bir sanalarda qilingan o'zgarishlarni ham google disk saqlab boradi bu ishni ham xohlasangiz kompyuterdan xohlasangiz boshqa bir telefondan ham bajarsangiz bo'ladi buguncha bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shu e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling